Barchaga rahmat поддержка qilayotganlaringiz uchun. 12 obunachi to'planib qoldi, bolalar. Kreativ rejimi nega yo'q desangizlar, 64 soatga beriladigan kreativ rejimi ekan, bolalar. Menda qancha pul borligiga qarang, bolalar. Qarab turinglar. 1, 2, 3. Ko'ringlar, bolalar, bular ko'p pul bular. Короче, mana hamma do'konga keldi. Kechagini hattoki man qishloqqa ham keldi. 30 080 kilometrdagi ana shu bo'lgan qishloqlar terilib keldi. Shundaymi, qishloqi? To'g'ri. Shu yerga men ham keldim. Bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu Abdulatifning Gamingning kanali. Albatta 50 ga chiqishi kerak. O, rahmat, qishloqi, senga. Mana bu qishloqqa ham menga obuna bo'lib qo'ygan. Bu ham поддержка qiladi odamlarni. Do'stlarini ham akkauntlari bor, o'zining akkaunti. Meni o'zimda ham akkaunt, mana mani akkauntim. Так, bu yerni mana men Xo'sh, так. Assalomu alaykum. Ahmad aka, qanday, ishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Ha, endi sizga pul necha dollardan tushadi? Так, hisoblasak 30 ming dollar. Bitta olmos beradilar. Xo'sh, Tohir aka, bu esa sizga bugun ko'p oldi. Mening do'konimga shunga sotuv ham ko'payib ketdi. Antushillikka rahmat. Kanalingga obuna bo'lib qo'yaman. Sizlar ham kanalga obuna bo'linglar. O, to'g'ri aka, sizdan, ey Ahmad aka, sizdan bu gaplarni eshitish men uchun juda tilakli bo'ldi. Так, mana bolalar, Ahmad akada 5-6mi necha ko'proq pul bor, menda ham ko'proq. Короче, tu kanalim 12 ga chiqdi. Chi bolalar, bugungi video o'z nihoyasiga yetmaydi. Bu oxirgi videom bo'lsin. Men nihoyat men millioner boy bo'ldim, bolalar. Sizlarni поддержка qilganingiz va yana boshqa narsalar поддержка ngiz uchun rahmat, bolalar. Lekin hali bu videolar eng qiziq videolar hali oldinda bo'ldi. Mana bolalar, ozgina pul bor emas, ko'p. Так, mana bunday qilib, op op. Opa, opa. Mana. Так, barchaga xayr, bolalar. Sizlar bilan yana men Agaming bo'ldim. Bu video esa tugadi. Bolalar, barchaga rahmat поддержка qilganlaringiz uchun.